Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? To'rttasi 100 dollarga tushgan aksiya deb balonimizdan qo'yib berdik. Tunga zadak 185 ga 7014, barcha mavsumga ketadi, ko'rishlari mumkin. To'rtta yo'lli original sifatli balonlarimizdan chiroyli qilib qo'yib, установка qilib berdik. Kimga shunaqa sifatli balonlardan kerak bo'lsa, arzon narxlarda ishlaringni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Akamiz internetdan, YouTubedan ko'rib kelibdilar, ishlarni chiroyli qilib bitkazib berdik. Kimga qanaqa balon kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Arzon narxlarda ishlarni bitkazib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrida joylashgan. Bu tomonimiz Tashlaq tomondan kelganda chap qo'lda, bu tomonimiz Marg'ilon, O'ram tomondan kelganda o'ng qo'lda. Kelaverasizlar, akalar, chiroyli qilib ishlaringni sifatli qilib bitkazib beramiz. Рабочий diskalarimiz ham bor, ВОС. Bemalol kelib, murojaat qilib ishlaring bitirib ketishlaring mumkin. Скидка da balonlarimiz bor. Kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.